O'zbekistonda yildan yilga korrupsiya ko'payib ketyaptimi yoki korrupsiya holatlari endi ochiqlanayotgani uchun menga shunaqa tuyulyaptimi? Mana misol uchun oxirgi yillardan sog'liqni saqlash va ta'lim sohasidagi vazirliklar davlatga 1 trillion 282 milliard so'm zarar yetkazishgan. Ma'lumotlarga ko'ra, bu 2020 yilga nisbatan 3 baravar ko'p degani. Davlat tashalan qolmaydi. Qolaveringlar. Qolaveringlar. O'zi byudjet pullarini talon-toroj qilish deyarli hamma sohalarda uchrayapti. Mana yana bitta misol. Suzish federatsiyasi 278 ta sportchini go'yoki mehmonxonada yashagandek qilib soxta hujjatlar tayyorlab 1 milliard so'm talon-toroj qilgan. Qashqadaryoda bo'lsa veloyo'li va piyodalar uchun yo'lakcha qurish kerak bo'lgan tashkilot rahbari hujjatlarning ichiga soxta ma'lumot kiritish va bajarilmagan ishlarni qo'shib yozish orqali u ham 1 milliarddan oshiq summani o'zlashtirgan. Bitta narsani yaxshilab his qilishimiz kerak. Bular shunchaki oddiy pullar emas. Bular siz bilan bizga berayotgan soliqlardan yig'ilayotgan pullar. Eng qizig'i, deyarli har doim amaldorlarga oid korrupsiya holatlarida ularning shaxslari ochiqlanmaydi. Ularga qanaqa chora ko'rilgani, ularning taqdiri nima bo'lganini xalqimiz bilmay qolib ketadi. Lekin oddiy fuqaro qaysidir jinoyat sodir etsa, uni kerak bo'lsa yuziga qora qo'yib rasmlari bilan birga e'lon qilishadi. Esingizda bo'lsa, yil boshida 500 ming so'm pora olgan shifokor 5 yilga qamalgan edi. 500 ming so'mga 5 yilga. Har 100 ming so'mga 1 yildan to'g'ri kelyaptimi shunda? Endi menda savol tug'ilyapti. Million, milliard, trillion pullarni yevorayotgan amaldorlarni shu mantiq bo'yicha jazolasak, ularning umri yetarmikan? O'sha gap. Oting nima? Abdullajon. Nima ish qilarding? Doktor edim. Nima qamalding? 500 ming pora bilan shoshgan. Dollardan. So'mda. Qancha berishdi? 5000. O'zing kimsan? Amaldorman. Nima qamashdi? Pora olganman. Qancha? 1 trillion. Qancha berishdi? Men berdim. Nima? Qanaqasiga nima berding? Yarmini. Ey Gulza. Chiqavering. Ey. Ey. Faqat O'zbekistondami kamchiliklar?